Assalomu alaykum hammaga. Juda ko'p kishi so'ragan edi. Nimaga Minor Elmurod Haqnazarov konsertiga bormadi? Nima sabab bo'ldi? Nima sabab uchun bormadi? Nimaga Mira bilan Uzmir chiqdi? Shu haqida gapirib o'taman. Boshidan aytaman, mani fikrimga qo'shilishlaringni so'ramayman ham. Menga protiv ketishlaringni ham so'ramayman. Bu mening shaxsiy fikrim, men o'zimni fikrimda aytaman. Balki men xato gapirayotgandirman, oldindan uzr. Elmurod Haqnazarovga birinchi video obrashenim. Nimaga studiyada kezan ashulasini o'zbekcha qilib aytdilaringiz? O'zbekcha desa ham bo'ladi, minusini o'zlaringiz yasab. Double time fast flow yo'nalishda qildingiz, boshqa narsalar bo'ldi. 23 fevralda bilamiz karantin bo'ldi. Nimaga 31 mart kuni birga yurgan bola chiqmadi? Siz bilan studiyalargacha birga yurgan, bolalik trekda aytgansizlar, klip qilgansizlar. Nimaga Minor chiqmadi? Nimaga Minorni o'rniga Uzmir bilan Mirani chiqardilaring? Nimaga imini repga yo'l bermadilaring? Sahnada men ko'rdim, videolar juda ko'p tashlashdi. 20-tacha video keldi. Hamma o'rnidan turib spichkani yoqqanini ko'rmadim. Bu Uzmir bilan Miraga adovatim yo'q meni. Prosta aytmoqchiman. Vau bo'lib ketgan yo'q. Hamma o'rnidan turib qarsak chalib boshqasi qilgan yo'q. To'g'ri, men u joyda yo'q edim, lekin video dokazatelstvo bo'la oladi. Video ham dokazatelstvo bo'la oladi. Undan tashqari Minorni muxlislari kamida menga 10 kishi yozdi Instagramdan, topganlari, bilganlari. Aka, siz Minor bilan yaqinsiz, yaqinroqsiz, nimaga Minor kelmadi deb. Daje rasmlarini plakat qilib chizdirgan ekan, живой chizgan ekan. Ba'zi bir rassom bolalar bor ekan, bermoqchi bo'lib borishgan, prosta qaytib kelishgan. Men aytdimki, bilmasam, sababini bilmayman durust. Yoki nima bo'ldi, nimaga klassik vokal yo'nalish chiqdi-da, uzrepdagi rep chiqmadi sahnaga? Yoki repga bo'lgan tushuncha shunchalik bo'ldimi yana? O'zingiz balki ijro qilgandirsan, aytgan shulayizni. Konsertingiz zo'r o'tibdi. Bizga ham nasib qilsin borish va boshqa sahnalar, katta sahnalar ko'rmaganmiz. Lekin nimaga Minor chiqmadi? Nimaga siz birog'iz atmetka qilmadingiz? Minor kela olmaydi yoki Minor vobshe-da siz umuman atmetka qilganingizni ko'rmadim. 31 mart kuni Minor degan bola keladi. Rustamjon ukamiz yoki boshqamiz deb aytilmadi. Nimaga Minor chopilib ketildi? Nimaga uzretga yo'l berilmadi? Uzmerdiki men tushunib bo'lganman, uje u bola tushunib yetgan. Uzrepdan mana bunday yuqori darajaga, katta sahnalarga chiqa olmasligini. Lekin men luboyi bilan spor o'ynayman, luboyi bilan. Uzmer bilan Mirani qo'shig'i bor-ku, nechta qo'shig'i bo'lsa ham chiqib jonli aytib bera olmaydi shu qo'shiqlarini. Sababini ham tushuntirib beraman. 2014-yildan beri studiyada ishlayman. Studiyada Avtotune melodiyasi qo'shiladi ashulasiga. Minorda ashulasiga Avtotune melodiyasi qo'shilmaydi. U rep. Minor ayta oladi, hech bo'lmasa 4 ta 5 ta qo'shig'ini. Lekin albom chiqargan Uzmir bilan Mira bitta albomni polni aytib bera olmaydi. Men javob beraman. Ko'p kishi aytishi mumkin, sen Uzmir bilan Miraga protivsan deb. Yo'q, bu haqiqat bu. Bu vokal yo'nalish, klassik yo'nalish. U qiyinroq aytish jonlida. Lekin repga uncha qiyin emas. Buni luboy odam biladi. Reperga uchun qiyin emas. Reperga nima kerak? 05 suv yoki birorta mandaqa suv bo'lsa bo'ldi, hech narsa kerak emas jonli aytish uchun. Imindan Minor chiqib ayta olardi. Nima uchun Minorni chopib yubordi? Birinchidan, repga bilasizlar qanday o'zbek novo, estrada, boshqa yo'nalishdagilar repga qanday protivligini bilasizlar. Lekin Shohruh borsa, men javob beraman. Shu sahnaga Shohruh chiqqan, hamma qo'lini ko'tarib spichkani yoqadi. Chunki u Shohruh. Shohruhdan boshqa reperni ko'rmadik boshqa. Bir Shahriyor chiqqandi bo'ldi. Bu yerda ham repni kirgizishmadi. Sabablari balki Minorda o'zini ishlari ko'pdir, boshqadir, lekin Minor ham atmetka qilib yozmadi. Elmurod Haqnazarov ham atmetka qilmadi deb konsertga keladi deb. Juda ko'p kishi rosa kutgandi. Shunchalik darajada bo'ldiki, Uzmir bilan Mira o'rtaga tiqildi, lekin Uzmir bilan Mirani ham chiqadi deb aytishmagan edi. Chiqadi deb aytishmagan edi, reklama qilishmagan edi. Mani savolim shundan iboratki, nimaga Minorni chopib yubordilaring? Shuni menga sababini tushuntirib beringlar. Shunchalik agar Minor keraksiz bo'lganda, mayli boshqa bo'lganda, birog'iz atmetka qilib qo'ysalaring, muxlislari ovora bo'lmasdi. Bilet sotib olib, Minorni muxlislari ovora bo'lmasdi bilet sotib olib. Juda ko'p kishi boraman degandi. Va undan keyin mana Konstantin ham partisi o'tdi, konserti o'tdi. Ha, O'zbek Novoga rahmat aytib qo'ymoqchiman, shu konserti bor buzib taylamaganlaring uchun. Xatiyabi.
bitta partiya yaxshi o'tibdi buzilmasdan. Bunaqa partiyalar hali ko'p bo'lsa, iltimos sizlardan O'zbek Navo'dagilar. Shunaqa partiyalarga iltimos xalaqit bermanglar. Shular bir partiya o'tqasin. Hech bo'lmasa bir bitta ozgina bir 200 kishilik, 300 kishilik joyda bo'lsa ham partiya o'tqasin. Endi-ku xalqlar do'stligiga qo'ymasliklaring ma'lum. Kim biladi, balki bu yerda shunaqa o'yin bo'layotgan bo'lishi ham mumkin. Elmurod e'lon qila olmagandir, boshqa qila olmagan, tepadan buyruq kelgandir. U litsenziyasi bor odam, bilasizlar. Tepadan buyruq kelgandir. Aytgan bo'lishi mumkin, "Ha, shu repering kerak emas bizga, chiqarmaysan. Repering chiqsa, короче, konserting bo'lmaydi yoki boshqang chiqsa, bunday bo'lmaydi" deyayotgan bo'lishi mumkin. Hozir aytishlaring mumkin. Nimaga unday deyapsiz, bratan? Yoki bratishka, nimaga unday deyapsiz? Shohruq chiqqan-ku. Shohruq boshqa. Ular boshqa. Bizda o'zimizdagi uzreb boshqa. Shohruqni hamma taniydi, hamma biladi. Tembo'li shohruqda litsenziyasi bor, biznikilar litsenziyasi yo'q. Gap bu yerda litsenziyada bo'lmayapti. Gap bu yerda mana asabim chiqqan joyi, shuncha mehnat qilinyapti, shuncha narsa qilinyapti, shuncha qo'l tashalyapti-da, erkakcha lavz berilib, minor konsertda chopilib ketyapti. Просто shu menga alam qilgani, bo'ldi, всё. Men minor uchun yoki uzmir uchun bir-biriga adovati bor uchun gapirmayapman. Men uzreb uchun gapiryapman. Men xohlayman uzrebdagilar xalqlar do'stligiga chiqib bir narsa aytishini yoki bitta bilsa ham ashula aytishini xohlagandim. Kim chiqdi mana aytinglar. Uzrebdagilardan kim xalqlar do'stligiga oxirgi marta chiqib rep aytdi? Ayta olmaysizlar, chunki chiqmagan hech kim. Uni chiqaradigan mart yo'q. Qani qaysi qivizichimi, boshqasimi? Mana Elmurod akaga ishongan edim. Chiqaradi uzrebdagilar, hech bo'lmasa birinchi marta bo'lsa ham chiqadi deb. Chiqarishmadi. Kim chiqdi? Konsta chiqdimi? Uzbom chiqdimi? Kim chiqdi? Ya'ni Emshurik chiqdimi? Kim chiqdi? Mana aytinglar, Doksim chiqdimi? Green chiqdimi? Kim chiqdi xalqlar do'stligiga? Chiqmagan chiqarmaydi. Shuni bilib olinglarki, hozir juda ko'p kishi bilan tortishuv bo'ldi, boshqa bo'ldi. Nima deyishadi? Gapni qarang, madaniyatdagilar. Sizlarda YouTube bor, sizlarda Telegram bor, sizlarda Instagram bor. Sizlarga litsenziya shart emas. Mayli, litsenziya bermanglar bizga. Uzrebdagilarga litsenziya bermanglar. Lekin sahnaga yo'l beringlar chiqqani sahnaga. To'g'ri, rahmat. Mana konstani partisi o'tdi. Unga ham bir konstda bir 1000 kishiga yugurgan bo'lishi kerak-da. 1000 kishiga yugurgan bo'lishi kerak. 1000 kishiga yugurgan bo'lsa kerak. 1000 kishining eshigini tagiga borib taqillatganmi yo kimdirdi litsenziyasi bor odam to'lib kelib shuni nomiga qilib qilgandir. Unaqasiga kelib palibom buzardilaringda. Mana tirik guvohlar bor-da. Farg'onada bo'ldi-ku Uzbon bilan Fayzina partisi. Kelib buzmadilaring. Biletlar sotildi. Qancha ubitka bo'ldi? Kamida $500 ubitka bo'ldi, $500. $500 kistalaringdan berdilaringmi? $500 kistalaringdan berdilaring, bermaysizlar. Buzishga buzasizlar, lekin bermaysizlar. Qancha moshin bo'lib Toshkentdan Farg'onaga kelishdi, qancha repetitsiya qilishdi, qancha ashula chiqarishdi muxlislar uchun aytilmagan ashularimiz bor deb Uzbon bilan Fayzi. Именно men tirik guvohman shunda. Ilojsizlikdan muxlislar uchun, radio muxlislar uchun avtovokzalda xayrlashuv oni bo'ldi. Shunda jonli kuylashdi muxlislar bilan birga. U shunchalik darajada qilyapsizlar uzrayapti, shunchalik darajada. Reperlar ko'chada aytmaydi, chet ellarda, boshqa joylarda. Reperlarga iltimos qilishadi, o'zbek navosimi, boshqasimi, litsenziyasimi, iltimos siz keling, biz sizga konsert uyushtirib beraylik deydi. Qaysi o'zbek navodan birortasidan kelib reperlarni shunday taklif bildirdi? Taklif bildirasizlar, tadbir bayram bo'ladi, bepul konsert. Havana parklarda qo'yiladigan narsaga unga ham odam yetishmagani uchun taklif bildirasiz. Iltimos borib vistupat qilib bering, biz sizga podershka qilamiz. Qani qilgan podershkalaring? Qani qilgan podershkalaring? Mani ustimdan yozib, boshqa qilib 2-3 marta Goredelga qatnatganlaring rost bu. Menda xati ham turibdi. Shikoyat xati ham turibdi. Men 3 marta tushuntirish xati yozdim. Telegramda ham gapirdim. Men haqiqatni gapiryapman. Balki men xato gapirayotgandir bo'lishi mumkin, lekin meni gaplarim haqiqat. Ba'zi bir gaplarim xatodir, lekin haqiqat, achchiq haqiqat. Nasib bo'lsa men omad tilab qolaman Minor ijodiga ham, Uzmirda ham ijodiga Mira bilan omad tilab qolaman. Lekin Elmurod aka noto'g'ri ish bo'ldi. Bir og'iz atmetka qilishingiz kerak edi. Minor chiqishi kerak edi sahnaga. Uzmir bilan Mira oldingizda turmagandi siz studiyada borganingizda Farg'onaga. Yaxshilab eslang.
yaxshilab eslang shu narsani. Minor oldingizda turgandi. Bolalik trek chiqarilganda, bolalik trek million promotor urganda, Uzmir bilan Mira yo'q edi. Minor bor edi oldingizda. Bu mani shaxsiy fikrim. Balki mani so'kishlaring mumkin, balki mani haqorat qilishlaring mumkin, lekin bu haqiqat. Haqiqat. Kim ayta oladi? Bolalik trek hit bo'lib chiqqanida, klipi chiqqanida aylanganda Mira bilan Uzmir bormidi shu vaqt? Elmurod akaning oldida, ijodda emas, oldida. Yo'q edi. Bular bitta label bo'lishgan, Lydream bo'lishgan. Hozirgi kunda Uzmir Lydreamda yo'q. Lydreamda o'zi kim qolgan? Hech kim qolmadi o'zi. Hech kim qolmadi. Men o'tgan safar eshitdim. Minorda admini Telegram kanaliga qarar ekan, boshqa bo'lar ekan. Farangiz bilan ham tortishib ketgani haqida gapirib bermoqchiman. Men tushunmadim. Minorda admini adminlik bergan Minor Farangizga Telegram kanalida va Telegramda nizo kelib chiqqan. Bu murojaati nima uchun? Nimaga labelda bitta katta inson yo'q? Bitta bosh bo'lsa, bitta bosh bo'lsa bo'yin bo'lish kerak. Bo'yin bo'lmasa bosh turmaydi. Bitta inson bo'lish kerak. Labelmi, klanmi, guruhpami, bitta katta korxonani olsak ham 1000 kishilik ishchi bo'lsa, bitta katta bo'ladi. Ikkita direktor bo'lmaydi. Bitta direktor bo'ladi. Nimaga labelni unaqa bo'layapti? Men shunga hayronman. Labeldan chiqib ketdi. Unisi bunday bo'lib ketdi, bunisi bunday bo'lib ketdi. O'zi studiyaga qancha pul ketishini biladimi? Mana O'zbekna bo'l, mana bitta studiyaga bitta ashula qilishga. Misol. Men professional svodka qilmaydigan insonman. Svidenya qilmaydigan insonman. Lekin kamida 150 mingga bitta ashulani svidenya qilib beraman. Bitta ashulani 150 mingga qilib beraman. Chunki men o'zimni bilaman. Qanday svodka qilish, svidenya qilish kerakligini. Endi o'ylang. Kamida bitta studiya 200 ming pul ketadi. Zaps qilishga. Uni internet platformalariga chiqaradi. 300 ming MP3ning o'ziga 300 ming pul ketadi. Unga qancha mahorati ketadi? Endi o'ylang, 1 yilga kamida bitta reper 3 million, 4 million xarajat qiladi. Kamida bu MP3larni hisoblayman. Agar klip narsalar bo'lsa, mana Asilbek massani. O'ylaysizlar, shular prosta tek klip olayapti, telefonda tushirib. Yo'q. Bitta klipiga kamida $500 pul ketyapti. Bitta klipiga. Yana sizlar mehnatni qadrlamasdan kommentariyaga kirib, unaqa bo'pti, bunaqa bo'pti, bunaqa bo'pti, mehnat qilyapti zato shu bolalar. Zato mehnatiga yarasha natija olyapti. Minor nima uchun klip chiqarmayapti? Xarajat katta, prebil yo'q, shuning uchun klip chiqarmaydi. Nima uchun faizni chiqara olmaydi deb o'ylaysizlar? Faizni ham xohlaydi klip chiqarishdi. Green ham xohlaydi. Juda ko'plar xohlaydi. O'zbom xohlamaydi, hammasi xohlaydi. Prebil kerak, pul kerak. Massada u narsadan problema yo'qdir. Massa har doim klip chiqadi. Bilgan bo'lsalaring. Puling bormi? Klip chiqarasan. Puling bormi? Platformadasan. Puling bormi? Afterski minus qildirasan. Afterski minus normal. Bitta afterski minus olaman desang $50. $50. Agar bunday bizga o'xshagan no name'lardan olsalaring, $20ga, $15ga olasizlar. No name beatmakerlardan olsalaring, o'zlaring ter olmaysizlar. Terganlaring bilan kim biladi sizlarga yoqqan bilan boshqa publikaga yoqmasligi mumkin. Shunaqa gaplar, men o'zimni fikrimda aytdim. Kanalga podpisa bo'lishni unutmang, like bosishni unutmang. Doim sizlar bilanman. Yangiliklar haqida yana xabar qilib turaman.